Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Pepsi kolalar içlik haqida so'rabdi. Oldin bu savolga javob bergandik. Shundan yana tushunmovchilik chiqqandek bo'lib savol qilyaptilar. Ba'zilar aytadiki, bu Pepsi kolaga cho'chqa yog'lari qo'shilgan bo'lishi mumkin ekan. Yoki ba'zilar bu Pepsi kola qo'ng'izlardan, qurtlardan, bir narsalardan, shunaqa hasharotlardan olinar ekan rangi degan gaplar bor. Shuning uchun bu halol bo'ladimi deyaptilar. Avvalom bor, biz taomlardagi asl hukmni bilib olsak bu narsalar kelib chiqadi. Aslida taomlar halolligi, har qanday ichimliklar va taomlar asli inson uchun yaratilgan. Harom degan inson haromligiga dalil olib keladi. Halol degan inson esa o'sha halol degan aslida qoladi, unga dalil keltirishi shart emas. Aslida halolligiga dalil qani desa, Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadiki, "Huvallazi xalaqalakum ma fil ardi jami'an." U zot butun yer yuzidagi hamma narsani sizlar uchun yaratgan deydi. Asli demak, bizni foydamizga hamma narsa, iste'mol qilishimizga yaroqlik. Shu ma'noni yana ta'kidlaydigan bir oyat bor. "Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa yakuna maytatan aw daman masfuhan." أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. الله سبحانه وتعالى آيات تاركي أيتين من وزمجة وحي قلنات كان نرسى إشدا قرآن دا برار حرار نرسانة برار حرام نرسانة طب ميب من إلا حرام نرسالر من بو سنالك نرسالر خلاص دب بو أوليك دا تنغز قوشتنا Allohdan boshqaga atab so'yilgan narsalarni o'lim tegdi, sanab berdi. Demak, harom narsalar sanoqli xolos. Asli hamma narsa halolligi. Xuddi shuningdek, bunga o'xshagan yana bir oyat, Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadiki: "Va malakum alla ta'kulu mimma zukira rasulullohi alayhi va qad fassala lakum ma harrama alaykum." Alloh sizlarga nima haromligini batafsil aytdi-ku dedi. Ya'ni shundan keyin nimaga yana Alloh ismi zikr qilingan halol narsalardan yemayman deyapsizlar deydi. Ya'ni harom narsalar batafsil aytildi Qur'on sunnatda. Bu Qur'on sunnatda kelmadimi bir narsa, o'sha narsani harom deya olmaymiz biz, asli halolligi. Endi kimdir aytishi mumkin, to'ng'iz harom-ku. To'ng'iz harom, to'g'ri. Lekin o'sha to'ng'iz shuni tarkibida borligini kim isbotladi? Bu aniq isbotlangan narsa emas hozirgi kunda. Bu shunchaki mish-mishlar xolos, asli bizga halolligi. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Jangga chiqishgan Banu mana Xaybarda g'azovatiga kelgan paytlarida sahobalardan biri Miqdod radhiyallohu anhu aytadilar: İçkeriden bir kişi ganimet olup Yahudlardı, bir yağdaki buçkanı menge attı dedi içkeriden. Onda yağ vardı. Hani ki Yahudlardan ganimet kılıp alışı yaptı. Hali günde yağ vardı. Şimdi Araplarda aldın şu yağını yakışı istimal kılışken. Nange sürüp yağını uzun yiyen. Şu yağını atken zahatı kalanın içinden sakırıp hali günde üçlü aldım dedi. Kalıp dursam Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga qarab turgan ekanlar. Shunda Rasulullohdan uyalib ketdim degan. Bu hadisni bizning mavzuimizga daxli shundaki, mana yahudlardan tayyorlangan yog'ni sahobalar olib yiyapti. Kimdir aytishi mumkin, yahuddan kelgan yog' bu ichida buni cho'chqa yog'i bordir ehtimol. Bu yahuddan kelgan yog' bu ichida uni boshqa narsaning yog'i bordir deyishi mumkin. Lekin shu ehtimollar aniqlanmadimi asli halolligi? Da ma yuribuk ila ma la yuribuk deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shubhalanib qolsang, shubhangni tashlada, shubhalanmaydigan asosingga qayt deganlar. Ya'ni asos bizda halolligi, tozaligi. O'sha asos bizda endi dalilsiz uni biz harom deya olmaymiz. Shuningdek, mana bu Pepsi kolaga qo'ng'iz qo'shilar ekan degan narsani ham bu narsani biz hech isbotini topmaganmiz.
qo'ng'izni bir solar ekan, bir qurtlarni solar ekan, unga rangini chiqarishlik uchun degan gaplarni bir asosini isbot bilan topmaganmiz, ya'ni. Bu mishmishlardan, xabarlarda shunday kelgan narsa, keyin bir narsani bilib qo'yish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Nahnu ummatun ummiyya." Biz ummiy ummatmiz deganlar, avom ummatmiz. Nima degani bu? Ya'ni mana shunaqangi narsalarda halol, haromligida biz mana mikroskop bilan tarkibini tekshirib, boshqa qilib yotmaymiz. Shunday qaraymiz. Shu qaraganda ustiga yozilganmi yo'qmi? O'sha cho'chqa yog'i yoki boshqa deb yoki shunaqa. Yo'qmi? Tamom. Shu ko'rinishda bir cho'chqaga o'xshamayaptimi? Shuni ta'mi, mazasi yo'qmi? Shu bizga halol degani. Biz ummiy ummatmiz degani shu. La'na qila olana kutub degan. Hisob kitob bilan bilmaymiz biz, ya'ni bunaqa narsalarni. Biz asosda olamiz. Biz asosni olamiz. Asos ya'ni asli halolligi. Qachon haqiqatda isbotlansa shu narsalarga haqiqatdan shu cho'chqa yog'i qo'shar ekan yoki qurt qumursqadan yasalar ekan deganda unda o'sha narsalar harom bo'ladi. Bu endi shunchaki o'zi Pepsi Cola'ni hukmi xolos. Endi unga masalan agar tarkibida spirt qo'shiladiganlari bo'lsa u harom tushunarli. Yoki masalan agar kimdir bu yahuddan chiqyapti, men yahudiylarni chiqargan narsasini ulardan aloqani uzaman, yemayman desa bu yaxshi ish. Bu hech qanday yomon emas bu. Shuning lekin biz hozir shunchaki o'zi Pepsi Cola'ni halol yoki haromlik hukmini aytayapmiz xolos. Bu harom deb bo'lmaydi. Kim ichmasa yaxshi, lekin harom deb bo'lmaydi. Va endi yana shunga qo'shimcha ravishda mana Pepsi Cola'larda yoki hozirgi kunda masalan ba'zi ichimliklar chiqqan deyilyapti. Bu insonga energiya beradigan, toqat beradigan ichimliklar. Ularning hukmi alohida masala. Ya'ni ular chunki insonga masalan zarari bo'lishligi e'tiboridan bu ichida uni tarkibida mast qiluvchi narsalar bo'lishligi yoki tarkibida masalan insonni karaq qiladigan shunaqangi giyohvand moddalar tarkibida bo'lishligi e'tiboridan u narsalar harom bo'lishi mumkin. U boshqa ichimliklar, ya'ni energetiklar. Ulardan hukmi alohida uni tekshirilish kerak. Haqiqatda shu insonga mast qiladimi yoki haqiqatda insonni bir nimaqangi chokiladigan harom bir giyohvand moddalarga o'xshagan moddalardek ta'sir qiladimi yo'qmi, uni alohida o'rganishi kerak, vallohu alam.